Bugungi ayyo munosabati bilan ayni vaqtda dunyoning turli mamlakatlarida tahsil olayotgan, malaka oshirayotgan vatandoshlarimiz, shuningdek xorijlik hamkorlar, ekspertlardan ham bayram tabriklari kelmoqda. Dunyo axborot agentligi tomonidan taqdim etilgan ana shunday qutlovlarni e'tiboringizga havola etamiz. Bugungi kunda biz Janubiy Koreya Qurolli Kuchlari Birlashgan Akademiyasida zamonaviy harbiy bilimlarni boshqa davlat vakillaridan birgalikda o'rganmoqdamiz. Umid qilamanki, kelajakda ushbu o'rgangan zamonaviy bilimlarimizni mamlakatimiz rivojlanishiga hissa qo'shamiz. Yana bir bor hammangizni bayram bilan tabriklayman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin.